Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Mana navbatdagi inshootimiz tugamoqda. A shaklida bo'lgan firmalarimiz tunikasini qotiryapmiz. Xudo xohlasa bugun yakunlaymiz. Bu taraf taxtadan bo'lgan, bu yog'ini o'zimizni konteyner profilimizdan qilib berdik. Firmamiz A shaklida bo'lgan 2 skatlik inshootlik qilingan firmamiz. Orasi 1.40. Eni 14. Uzunligi 25. Bu taraf tayyor. Kanal qotirib, bu yog'ini davomini tugatsak, Xudo xohlasa bugun yakunlaymiz işte.